Aleyküm çara havuz obunatçıları. Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan Zamzam Milk fermamizda xudo xolasa ulkan ishlarni boshlaymiz. Juda ham ko'p sigirlar shu ana nima savol qo'pqotdi deydi, tiqib tashladi ana sigirlarni hammasi, lekin noyob nomer adillaridan keldi. Hurmatli obunatçılar, kanalimiz mehmonlari. YouTube'da maza qilib mana chorva bilan shug'ullanadigan, chorvaga qiziqadiganlar, katta-katta fermerlarga, o'zimizdek oddiy insonlarga mana ko'rib kayf qiladigan bo'ladi, maza qilin deydi. Shunaqa video qilib beraman sizlarga. Xudo xolasa kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisatsiya tugmachasini bosib bir xursand qilib yuborasizlar. Kanalimizni rivojlanishiga o'z hissangizni har doim qo'shib turinglar. Nima O'zbekistonda yengillik bo'lsa, chorva yo'nalishi bo'yicha, chorva agro yo'nalishlari bo'yicha yengilliklarni sizlarga oydinlik kiritib, yoritib berishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, mana ekranda ko'rib turgan semitalilar ham 2-chi qorin. Mana bunisi ham 2-chi qorin. Eldor aka, hurmatli obunachilar, mana 25 milliondan 29 milliongacha semitali narxi. Kelishtiradigan narxi, rossiyskiylar narxicha. Nech bundan boshlanadi, nech pulga to'xtaysiz? Ularni 24dan 28gacha. Ukrainka, rossiyskiylarniki 24dan 28gacha million. So'ralyapti, bozor qilsa bo'ladi. Mana eshitasizlar, bozor qilsa bo'lar ekan. Xo'sh, qolganlari bo'ldi. O'shalarchida oq boshlar ham kirib ketadi. Mana sizlarga 2-chi qorin, 1-chi qorinlarni ko'rsatib beramiz. Bu oldi tarafidan ko'rinish, hurmatli obunachilar, eston ham bor. Eston ham shu 24 milliondan 28 orasiga kiradi. Screenshot qilib rasmini tashlab bersanglar, bemalol narx-navosini ko'rsatamiz. Bu ko'rsatayotganlarim sog'in sigirlar. Mana mana yotgan onasi eston. Zo'r zo'ylari bor. Mana sog'aladigan galishning sut yo'nalishi bo'yicha kvadrat. Mana uni bolasi. Mana eston. Mana ona bola qiladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, bemalol kreditingizni qog'ozingizdan to'g'rilab, tayyorlab turishingiz mumkin. Agon deganda kelasizlar, shartnoma bizaga elektronni ham beramiz sizlar uchun. Uzoqda turadigan masalan bizani shartnomamiz 12 ta viloyatga o'tadi, hattoki Qoraqalpog'iston Respublikasiga ham o'tadi. Shartnomamiz endis foizi 0%, endis 0% bizada sigirda. Mana ekranda ko'rib turgan sigirlar, masalan 25 million bo'lsa, xohlang plastikda to'ling, xohlang naqd to'ling. Naqd to'lab olib chiqib ketaman deganlarga ham bemalol kelinglar, bozor qilasizlar. Mana bu gigantaga qatlaygana bu. Germaniya G zo'r ekan. Mana desa egasiga buyursin. Mana hurmatli obunachilar, juda ham ko'p sigirlarimiz. Mana bitta gigantlari ham bor. Egiz tug'adiganlari ham bor, oq boshlari ham bor. Semitallari ham dahshatlari bor. Kelinglar bemalol. Bugungi sana 27 fevral 2022 yil, Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda joylashgan fermamizdan sizlar uchun mana reklamasiyalar ham bo'ladi. Har doim xonadoningizda mana shunday sigirlar to'lib tursin. Mana bu o'rtadagi yo'lakchadan bu yog'ida poni rossiyskiy. Mana bu yoqda gigantlar ham bor. Mana bu egizchi variant. Avstriyskiy egiz tug'adigan. Yo'q, mana bunisiki, mana bu oq bosh. Gibrid yapaloq. Mana shunisi postoyanno egiz tuqqan ekan. Hurmatli obunachilar, mana bolalar yo'q etdi. 8 oylikdan o'tgan. Mana bu ham
Astımı savat. Yem, çok bilgilerim başka nasıl. Var ile geçiyor. Abone olma gel, abone bu kal ile. Daha kalırsa, kredi şartname, abki, pulut kızı, abçı kitap ki, birinci adamla. Ahir geçe videoların uzun alıp var ama. Kitti dese bu arada, kilişimle videoları kılığımız, kursançiliyle. Şu çıkarırken videolarımı hemen kenarlarına tarikata alışıyla sorayım. Bana keliyle diyeyim ben, vahimali videoları çıkarıp koyamaz mı? Daha kalırsa, gelip bir emalar, daha kalırsa ben alışıyla mümkün. Cüddeyem zor zorları, cüde kop. Zagorla deyem kop, ertege kelediğenler ya bu. Ertege kelediğen sigillerimize ya, sizlere video kursatıp veremem. E'tiboringiz uchun rahmat. 93-li bilan 803-880 raqamiga qo'ng'iroq qilib, narxnoma bilan tanishib chiqishingiz mumkin.